Diqqat, tezkor xush xabar. Ramazon qachon boshlanishi ma'lum qilindi. Tezkor xabarlardan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun videoga like va podpisatsiya knopkasini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat qiling, Ramazon 2-apreldan boshlanadi. Qozog'istonda Ramazon oyining boshlanish sanasi e'lon qilindi. Qozog'iston musulmonlar idorasi 2022-yildagi Ramazon oyi 2-apreldan boshlanib, 2-mayga qadar davom etishini e'lon qildi. Qozog'iston tarafi bu qaror O'zbekiston va Qirg'iziston musulmonlar idorasi bilan kelishuv asosida qabul qilganini bildirdi. Bu shoshilinch tezkor xabarga like bosib, barcha musulmon birodarlarimizga yetkazib, savobga sherik bo'lishni unutmang.